Chong Ah va Jang Jin Seong mahsuloti. Kungingiz yaxshi o'tsin. Muyong o'rta ta'lim maktabi. Bu Muyon maktabi. 2 yildan beri u zo'ravonlikka qarshi kurashda namuna bo'lib keladi. Tashqaridan qaraganda hamma baxtiyor va bu yer osuda ko'rinadi. Marhamat, janob. Ammo bu yerda ham yovuzlik mavjud. Ushladim. Barakalla. Yo'lni bo'shatinglar. Yo'lni bo'shatinglar. Yo'lni Ochinglar. bo'shating. Ochinglar. Bo'ling. Uzmedia.tv saytida premyera. O'lmaysan. Bo'ldi qil, qara, hushidan ketdi. Uni solagini oqishini qaranglar. Zo'ravonlik odamlar ko'zidan yiroqda, yashirin sodir bo'ladi. Uyg'ot, men ham o'ynay. Voy la'nati. Qani yo'qol bu yerda. Kimbapingiz keldi. Tushlik vaqti. Zo'ravonlik qachon va qayerda sodir bo'layotganini bu yerda hamma biladi. Turqini qara buni. Qaychi, qog'oz, tosh. Qaychi, qog'oz, tosh. Quyon yurak. Qaychi, qog'oz, tosh. Qaychi, qog'oz, tosh. Ay, o'yinni birinchi marta o'ynayaptimi? Qaychi, qog'oz, tosh. Zerikib ketdim to'g'risi. Qaychi, Og'riyapti qog'oz, basharani tosh. to'g'rila. Og'riyaptimi?